Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonun loyihasining umumxalq muhokamasi davom etmoqda. Har birimizning taqdirimizga daxldor. Bugunimiz va ertamiz uchun muhim bo'lgan ushbu jarayonlarda ilgari surilgan taklif va tashabbuslar turli soha vakillari ishtirokida keng jamoatchilik bilan muhokama qilinyapti. Toshkent tumanida bo'lib o'tgan uchrashuv tafsilotlari hozirgi lavhamizda. Har bir davlat barpo bo'lishida qonunlar ustuvor hisoblanadi. Xuddi shunday qonunlarning asosi bo'lmuş konstitutsiya esa inson huquqlari va manfaatlarini himoya qilishdagi bosh hujjatdir. Hozirgi qomusimiz 30 yil ilgari qabul qilinganida anchagina mukammal edi. Jamiyat taraqqiyotga yuz tutgani sari unga qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritilishiga muhtojlik sezila boshlandi. Hozirgi kunda yurtimizda muhim tarixiy jarayon konstitutsiyaviy islohotlar yuzasidan joylarda uchrashuvlar tashkil etilyapti. Xususan Toshkent tumanida ham hokimlik vakillari, mahalla fuqarolar yig'inlari raislari, ayollar faollari uchun konstitutsiyaviy komissiya a'zolari bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Aynan konstitutsiyaga o'zgartirish bo'yicha kiritilgan takliflar asosida qonun loyihasi ishlab chiqildi. Parlamentning quyi palatasida bu birinchi o'qishda qabul qilindi va biz tashviqot targ'ibot ishlari bilan yuramiz. Bugungi tadbirimiz aynan Toshkent tumanida tashkil etildi. Tumandagi ko'pchilik faollar ishtirok etishdi va birinchi navbatda mana qo'yilgan rolikdan qilinayotgan jarayonni o'zligi ko'zligi bilan ko'rishdi va biz shunday taklif berdik. Bu rolikni har bitta mahallada hozir mana tumanda ham Telegram kanallari juda ko'p. Mahalliy kengash deputatlarini, hokim yordamchilarini, xotin-qizlar faolini, yoshlar yetakchilarini Telegram guruhlarida buni qancha ko'p ommalashtirsak, men o'ylayman, buni mahallada o'tirgan oddiy fuqarolar ham ko'rishadi va yana ham yaxshi chuqur his etishadi. Yig'ilishda mutasaddilarga jarayon qanchalik muhim ekanligi, hozirgi kunda 63 mingga yaqin takliflar, 60 dan ziyod moddalarga o'zgartirishlar va qo'shimchalar kiritish masalalari ko'rib chiqilayotgani ta'kidlandi. Yangilanayotgan O'zbekiston Respublikasining yangilanayotgan konstitutsiyasiga munosabatlar doirasida ko'plab targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi tomonidan ma'qullangan konstitutsiya loyihasiga berilayotgan takliflar va xalqimizning bunga munosabati juda ham bizni quvontirmoqda. Mana bugun ham tumanimizning mana shu faollar tomonidan ko'plab takliflar, mana shu onlayn muloqot jarayonlarida bergan takliflarimiz, ijtimoiy tarmoqlar orqali berilayotgan takliflarni bugun mana shu bevosita komissiya ishtirokchisi bo'lgan senatorimizga ham mana shu faollarimiz tomonidan bildirib o'tildi. Diyorimizda davlatchilik tarixi 3000 yildan ziyodroqni tashkil etadi. Bu orada 1-chi, 2-chi Renessans davrlarini boshdan kechirgan yurtimiz hozirgi kunda yana bir yangi tarix yaratish ostonasida turibdi. Konstitutsiyaviy islohotlar nafaqat bizning balki kelajak avlodlarning kamol topishida muhim ahamiyatga egadir.